Kelin kelib niyatni boshlar o'g'il tug'ishdan. Xavotirda yashaydi qiz bo'lib qolishidan. Alloh ajratmagan qizmi, o'g'ilmi deya bandalari qo'rqmaydimi tirnoqqa zor bo'lishdan. Choyxonada mavzu shu, kimning nechta o'g'li bor? Qizchi, ayting uni kimdan nima kami bor? Jannatga ham olib kirar bilsang o'sha qizlaring, mehriboning, g'amxo'ring, qora qoshu ko'zlaring. Javobini berarmush qiz tug'ilsa ketma-ket. Nahotki yo'q farzandining zarracha bir qiymati? Uyalmasmush ishidan qavatdanmi yoki bet, yoki yo'qmi shunchalar ayolining hurmati? Qizlar xo'rdir, yulduzdir, Xadicha-yu Oyshalar. Bag'ringga bos qizim deb qiyinmi bu shunchalar? Bag'ringdagi gulg'unchang berma unga ozorlar, boringni ber, hadya ber, huvillasin bozorlar. Uzatsang bir o'ksinib g'ururlaring qulaydi. Yotib qolsang otam deb kelib boshing silaydi. Odamzodning qadrini qani odam bilsaydi. Qiz tug'ilsa yo Rabbi deb hamma ham quvonsaydi. Bo'lsam o'g'il bo'lar kuyovlarim. Ming o'g'ilga alishmasman qizlarimni.